Iloyim 100 yilligingizda Mercedes olib borg'aymiz. Shahidlar chiqarishib. Rahmat. Sen Mercedes minsang ham biza xursand bo'lamiz. Rahmat, salomat Seni bo'ling. minganing, meni minganim shu. Rahmat. Meni minganimni minmasang bo'ldi. Rahmat. Avo. Sog' bo'l, omon bo'l. Rahmat. Rahmat. Mana shu el yurtni duosini olib yuraver hamma vaqt. Avval ustozlarning nazariga tushgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Ana shu ustoz otang rozi, ustoz rozi, ustoz otangdan ulug' deydi. Mana shuni hammasi tushunishi kerak. Bizlar ustoz bo'lsa, kim bo'lsa ham bir ko'rak oldin to'zdirgan bo'lsa, oldindan kesa o'tmadik. Shuning uchun ming shukr duo olib yuribmiz. Mana Ramatjonni ustoz deb qo'l berib qo'yibsan. Rahmat. Omon bo'l. Mana shu hamisha fayzing beraversin, salomat bo'l. Bolalaringni baxti taxtini suyan. Biz hamisha tilak qilaveramiz. Sog' bo'l. Beraversin, beraver, beraver, beraver. Beraver, ay, har mal biz o'lchab olib turibmiz ham beraversin. Avo. Bermasa da boy yaxshi, jurmasa da toy yaxshi degan ekan birisi. Beraver. Og'abek onang sog' bo'l, omon bo'l. Avo, avo, avo. Mani shoirlarim to'yinda, men buni to'yinda o'zim 1000 marta gapirganman, o'zimni bir o'g'lim qatori shoirdim bu ham. Shu ustozni hurmat qiladi, ish qilib barakat topsin, omon bo'lsin. Hammangiz, yoshlar hammangiz shu salom deb o'tavering, barakat topasiz, omon bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'l, omon bo'l. Qo'yaversa, qo'yaversa. Rahmatjon, omad. Sog' bo'l, rahmat.